Mana shu bizning shahrimiz mana. Mana shu shaharda men katta bo'lganman. Mana shu ko'chalarda har kuni o'ynab yurardik. O'qishga kelardik, piyoda ketardik. Biz nimalar oldik? Chotka, Shvabra Maryamxon musur soladigan oldilar mana. Faqir oldik. Basseyn oldik. Amir. Hozir pastga tushamiz. Uyga qaytyapmiz shunaqa qilib, ro'zg'orlik qilib. Asallarim bilan. Ketdik. Maryamxon boda qiling asal. Oy! Yo'q qadim. Mama, bu grotta oksa. Oy, millila delfin. Ah. Gosim Amir. Vilni ya oksa sima? Ya. Kisama? Ya. Eskat o. Amin. Yo hay. Ha. Hozir. Qoppa qilingchi, springa qiling, springa. Ana. Ana. Hammacha chiroyli. Ko'ylakchilar, bu yoqqa keling. Qo'y. Qo'y, asalimni ko'ringlar. Nobel mukofotini olgan qizni ko'rib turishmi? Maryamxon? Ekishdi. Yoqdimi sizga? Nima qildingiz bugun? Ekishdi. Hozir suv olamiz.
Olinglarchi. Biz shashlik chiqib yetdik. Mahinaga yoqib qoldi, nima tovuqli shashlik. Somunsit. Sabinaga senga ham yoqdimi Sabina? Lekin deyiladi. Fushata halva. Qo'l bilan yishi yaxshi ko'radi bular shunga. Qo'l bilan yeyapti hozir. Maryamga ham ber bolam. Yarmini Maryamga ber. Yo'q. Mana suv, mana suv. Mana suv. Lekin bitta? Mani ro'molim yo'q, shuning uchun o'zimni ko'rsatmayapman hozir. Issiqda ro'molsiz uyda, uydamiz. Mana shunaqa qilib yangi uyimizda o'tiramiz mana. Mana xon taxtalarda ko'rpachalarda. Mana turasiz. Mayse. Oy, olingizda. Mhm, nasıl alalım bunu? Ha? Sıfır. Hadi tamam. Okay. Tamam, daha doğru. Mhm. Somsalar. Yo'q, tutdi. Ne? Assalomu alaykum, xayrli kun hammaga. Aziz opa-singillarim. Men mana shunaqa choy ichaman, mana ozgina qoldi. Buni Instagram'da qizlarga shunchaki ko'rsatgan edim. Shunaqa choy ichyapman. O'zimda, yuzimda juda zo'r o'zgarishlar sezdim. Qanaqadir yuzim taranglashganini, tiniqlashganini, tanamda ham ozishga uje kurashlar bo'layotganini his qildim. Qornim kiryotganini his qildim. Buni men shunchaki bitta-ikkita ichib emas. Buni pashti bir oy ichib, keyin tavsiya qilish maqsadida shuning uchun sizlarga aytmagandim, lekin Instagramda ko'rsatib o'tgandim. Juda ko'p qizlar shu yerga qoldiraman, qiziqish bildirib yozishgan edi. Sizlarga ham aytaymiz, bu qanaqa choyligini deganimda albatta ayting deb juda ham ko'p qizlar so'rashgan edi. Va o'yladim, YouTube'da ham natijani sezganimdan keyin endi aytayapmanki, bu choy juda ham zo'r ekan. Men bundan foyda topdim. Buni menga bir qiz tavsiya qildilar. O'zlari retseptni tuzib berdilar, ya'ni ozishga. Hozir menda juda ham zo'r ozish jarayoni bo'lyapti. Qornim ham ancha kirgan. Uchrashuvga borganlar ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, biz sizni go'dali deb o'ylaganidek deb mana o'zlari aytishdi, ko'rishdi ham. Nafaqat bunaqa malinovisi, boshqacha ranglarida ham bor. Bular har xil ishlarni, yuzdagi ishlarni, oyoq qo'llardagi ishlarni ketkizadi, yuzni tiniqlashtiradi, taranglashtiradi va sochlardagi har xil to'kilishlar oldini oladi, tirnoqlar sinishini oldini oladi. Chunki buning ichida nafaqat bu choy, kollagen ichyapman. Kollagenda ham aslida 23 yoshdan boshlab buni ichsa bo'ladi, kollagen ham xuddi shunga o'xshagan. O'zim ham ichyapman, lekin oyimga ko'proq beryapman. Endi yosh o'tgan sari u yosharishni saqlab qoladi deydi. Endi nafaqat bu vositalar, balki o'zi aslida yoshlikni saqlab qoladigan bu iymon. Iymon nuri kimning qalbida bo'lar ekan bu. Har qanaqa bir o'simlik, choy, bir damlamalar bo'lmasin, iymoni bor ayol, iymoni mustahkam ayoli yuzida nur bo'ladi. Qolaversa, ko'p suyuqlik ichish ham insonni tanasini yoshartirib, chiniqtiradi va terisini namlantiradi. Shuning uchun ham ko'p suv ichinglar deb aytaman va bunday mazali kokteyllar tayyorlab ichish, bunaqa mazali choylar, vitaminli, yoshartiradigan choylar damlab ichish nafaqat tanadagi suyuqlikni ko'payishiga yordam beradi, balki shu uchun ham insonni yosharishiga, ayollarni go'zallashishiga, ozishiga juda ham katta hissa qo'shadi. Albatta, singlimizga murojaat qilinglar, telefon raqamlarini qoldiraman. Telefon qilib so'ranglar, Telegram nomerlarini saqlab qilib yozinglar Telegramdan. Ular sizlarga ozish retseptlarini hammasini tuzib beradilar. Qachon nima yeyish kerak, qachon nima yemaslik kerak, hammasini o'rgatadilar inshaalloh va tartib bilan ichimliklarni qanday ichishni, qanday tayyorlashni, qaysi biri nima uchunligini hammasini o'zingiz
yaşash tarzingizga, yoshingizga qarab tuz beradilar inshaalloh. Bunday kollagenlar har xil ta'mligisi bor. Albatta, hozir ko'rsatib o'taman. Olib ichinglar, juda ham mazali ta'mi ham. Qolaversa, ko'p suyuqligi shunchaki masalan, shaxsan men suvni o'zini icha olmayman. Lekin bu ta'm bilan bemalol kuniga 2 stakandan qo'shimcha suvga qo'shimcha ichish mumkin. Bu ham to'yimli, ham vitaminlar bor tarkibida. Qolaversa, kollagen ichim ham nafaqat tabiiy tana holatimga, balki ruhiy holatimga ham ta'sir qiladi. Ya'ni asabiylashlik, bunaqa holatlar bo'lmaydi. Qanaqasiga shunchaki ichimlik bilan ruhiy holatga bog'lanish mumkin. Ruhiy holatda o'zgarish bo'lishi mumkin, deyapsizmi? Albatta bo'ladi, chunki men ancha yil boshim og'rib yurganda doktorga murojaat qilganimda shvetsiyalik doktorlar suv ichishimni, doimiy suv ichib yurishimni, aynan suv kam ichishlik ham bosh og'rig'iga va mana shu bosh og'rig'i ortidan keladigan salbiy oqibatlar, ruhiy holatdagi depressiya, siqilish, agressiv, tez jahl chiqish, mana shunday holatlar bo'lishini doktorlar o'zi aytgan. Shuning uchun suvni ko'p ichinglar. Aynan suvi menga o'xshab o'zini icha olmaydiganlar mana shunday ta'mli choylar, vitaminlar bilan, kollagenlar bilan ichinglar, ham yosharib yurasizlar, chiroyli bo'lib ham ozasizlar, ham tanangizlar go'zallashadi. Albatta murojaat qilinglar bu qizimizga, telefon raqamlarini qoldiring. Bola jonim, ichingizga qildirgani keldik. Asalim. Ustozim ham ko'rib ketamiz deb keldik. Qanaqa lavlayapti bola? O'xshaydi. Qanday lukta? Bu yerda ham komodagi gullardan bor ekan. Hozir mahina bilan kosmetologdan chiqdik. Qanaqa bo'ldi? Bolam mazza qildingmi? Ustozim rosti zo'rladi. Zo'r qilib qo'yadilar. Mazza bo'ldi yuzim. Hozir endi ovqatlanamiz. Ama dostum var her. Ama mani koydu konar biraz gibi abi. Kosmas takı alıp gelin. Karele bana Namanganlı köçeleri taze bana. Bitti yani. Kriyo, iflos yo. Sizlar Shvetsiya ko'chalariga havas qilasizlar. Mana Namanganimizda ham ozoda, hamma yoq gullar. Toza mana. Qushlarni qaranglar mana. Qushlar ko'payib yuribdi. Mashallah. Ajoyib. Avtovokzal. Nech pul? 3000.
Kom Amir. Mana hot dogchilarim yana hot dog topib oldi. O'tgan yilam faqat hot dog yeyishgan. Hot dogchimisizlar? Siz nima yapsiz qizim? Mama Amir. Kan protesten ska. De ser alltid att de känner igen från mig eller hur? Amir. Amir. Muzqaymoq ko'rmaganmisiz o'g'li? Oyjonim qovoqli somsa qibdilar tandirda. Bizni chaqirdilar, maza qilib yeb keldik. Issiqqina qovoqli somsalarni. Qo'llari dard ko'rmasin ilohim. Bizni videoga olmagin, bizni ko'rsatmagin deb aytyaptilar. Mana aytayapmanki, sizlar o'zingizlarni mani ko'zim bilan ko'ringlar, mani obunachilarim ko'zi bilan ko'ringlar. Ular ham xuddi men kabi samimiy, qalbi ochiq, beg'ubor qizlar. Doim sizlarni ko'rganda yuzlaridan nur yog'ilar ekan deb duo qilib yozishadi desam, sizlarni ham duo qilib qo'ydilar. Bu men o'sib tarbiya topgan xonadon, mana shu o'g'il ukam bilan birga katta bo'lganmiz. Yana bir singlim bor. Singlim internetga chiqish xolamaydi. Bu xonadonga men chaqaloqligimda kelganman, ya'ni ota-onam olib kelishgan. Meni katta qilib, o'zlarining farzandlaridan da a'lo qilib tarbiya berishdi, alhamdulillah. Shuning uchun ham men bu haqda ko'p ham gapirgim kelmaydi, ya'ni ular meni haqiqiy ota-onam emas, ular meni katta qilib olishganligini aytish nafaqat menga ham qiyin, ularga ham buni eshitish oson emas. Chunki ular meni o'zlarining farzandlaridanda ko'proq yaxshi ko'radilar. Men ham ularni o'zimni ota-onamdanda ko'proq yaxshi ko'raman. Lekin oldingi videolarda ko'rsatgan xonadon esa o'sha men tug'ilgan xonadon. Qabristonga esa o'zimni haqiqiy o'sha dunyoga kelishimga sababchi bo'lgan otamni ziyorat qilish uchun bordim. Oldingi videolarimda ham onamni qabrlariga ziyorat qilganimni ko'rgansiz. Ya'ni meni tug'ilishimga sababchi bo'lgan haqiqiy ota-onam olamdan o'tganlar, baxtimga yana bir mana ota-onam bor ekanlar, hozir yonimda farzandlarimga bobolik, buvilik qilib, dunyodagi eng qadrli ne'matlardan biri bu ota-onalik mehrini berib kelyaptilar. Alhamdulillah, Alloh ularni umrlarini ziyoda qilsin. Va o'tgan ota-onamni ham Alloh rahmatiga olsin. Amirtoy bugun choyxonachilik qildilar bizga. Mana shunaqa gaplar. Xuddi Amirga o'xshagan yoshimda dadam mashinani yonida olib yurardilar mani. Qayerga borsalar olib borardilar. Hammasi esimda. Dadajonimdan Alloh rozi bo'lsa, yaxshi ham borlar. Men o'zimni dunyodagi eng baxtli ayollardan deb hisoblayman, chunki menda ham ikkita otam bo'lgan, ham ikkita onam. Amir Amir kala fogel. Mazaq qo'yish qaringlar. Amir de shunaqa.
Bular mani siz jiyanim, bunisi ham jiyanim. Bunisini taniysizlar mani bu qizni. Ana bu krasavica, mani kelinim Asal. Bunisi singlim bilasizlar tushmaydi. Xolos, bu bizi bog'imiz. Qaranglar chiroyligini. Shunaqa. Chiroyli bog'imiz bor. Bugün hammamız yığıldık, karındoslar, karındoslamaz, opa singille, opam Amerika'da indi, lakin kinesine ben geldim, ukam gelinimiz, hammamızı farzandlarımız, bugün yığıldık, bog'da, o'tgan videomda, ota-onam bilan kelgan edik. Amir esidan chiqdi Shvetsiya. Yugurib yuribdi mazza qilib. Kecha aytadi, O'zbekiston O'zbekistonni yoqtiryapman dedi. Kecha. Qiziqarli bo'lyapti dedi. Qiziqarli bo'lyapti dedi. Bu yerda rasmlarga tushish mumkin ekan. Shunaqa fon qo'yishibdi. Mana bu Asal bola mani jiyani, men rosa yaxshi ko'raman deb buni. Mana ko'rdinglarmi buni Asalligini? İsmi Ozodbek. Yurakcham. Şirin çağı. Amir, skratta. Bu bana akamla kızları. Asal, katta ciyanım. Bundan katta ciyanım, opamın kızı. Bundan ki, yani keyingi ciyanım bu. Yakında turmuş gibi bir yanım. Lohum bakmıyor bugün Asal. Maryam, böyle eskileyim. Kızım korkma yapsız mı? Mal qo'yib, qo'yib. Erta uyg'onib olishgan, 3 yil. Oy. Uchalalar ertalab uyg'onib olishdi.
Öğretti ma şunu ye, kiyin tuhumun gizli verin. Ne yapayım? Tuhum yiyiz mi? Mana mebele kon sizge, kızı soğukamız bu. Kumura seferinden sizge, kızı bok kegan man. Hemme kızlarımız, gelinimiz, katoğlu sizge ya mene. Rahman. Yakış günlerinizi tokayım. Es yavuşum. Sizlerine Allah'ım, Allah'ım. Hadi umurlar ki çakırsın sizlerden bodinlerler varken ayıta hammelerin bodinler rohum niyetim rohum fazlalarım mam ne birilerim mam hammesi rohum hadi umurlar ki boru rohum bakli tahli bölüb yaşasını Allah'tan sorayım mam hammelerin koşkanı kime koşa kalinler umurlarım zor bu sen ıslanayım balan bu sen nümey ki niyatlayın tam sen niyatlayın yetinler o şehirlerde, musafir joylarda seferlerin Allah diye hatamsın. Allah'ın özünü doyun panohda yürüyler Allah'ın. Allah'ım. Allah'ım. Sizi hem tecavü soğuk olsun, uğur sizi soğuk olsun Allah'ım. Sizi okşayan hac umre seferlerde buluş. Şunaka hürmetli, itibarlı ayol bulup yürüyüş bizge hem nasip etsin. Kup kup nevereleri korup. Şunaka yakış hayatları yaşayış bizge hem nasip etsin Allah'ım. Hammamiz sizi yaxshi ko'ramiz, duo qilamiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Qilgan ehsonlaringizdan Alloh qabul qilsin, darbog'ida qabul qilsin. Ilohim. Dadam ham joylari jannatdan bo'lsin ilohim. Shu uyda o'tganlarni hammasini Alloh xatolarini kechirib, jannatlaridan joy ato qilsin ilohim. Hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. Endi mana mana o'g'limga namozlar Nasıl kısı? Zer. Asalim, bana bozorluğuna kıp geldi bana. Canım kızım bana. Mekir bana. Kanaka mı ki ama bozorluğun kılış? Zor mu? Maza mı? Zor mu? Kara peketlerini kurtarıp taksiyle de geliş. Köylegi rast size yaraşıptı. Şu köylegi o birde magi yok oldu. Size gem yoktu mu kendi? Ne roka borcu bu? Ne orkası? Bu oldu. Zer. Kısa bitsem ben. Madina Hanım, ballerinizge tutayım. Ay, rahmet amcım. Abora bülbe sizi kıyla. Kendi canlarınız olmuşsun. Mene Anur Toyga, Maryam Fonga. Geçen meyce o kızlarımı acayip miydiler? Her doyum. Mene paybe olanı kıyım kızmatla bir hızır görevler. Her mi ne verenler? Ama ki şu. Loyum penconeri soğubusun. Şimdi bizden şu onu keçişte yana kıda olsa özü niyatlar bu. Kıda olsa sarı ya. Ama o kâsa parkaya gelip de kaç nazına kıyım güzel hocam. Her kapçıkalarınızı kıyım yürümünüz. Jeffrey Öfşaydılar ki. Resi İncil boku geldi de bu. Nereye bu? Öttağ mı? Yaptı. Kim öttağ siz öttağ mı? Ya niye bu bağırı? Kim geldi? Yaptı da bu. Olsun Maryam Han bu geldi mi? Şurvarardı. Göt mağazı. Yok pink karı. Yok pengarını ben özüm veremem. Yok bir kopla. İnternet mi? Yok.
biz Şveçiyada. Trikaji. Wil jy sê? Ok, kom. Dis ek drie keer sê en jy kan sê, ok? Na die sitabiele. Sabina xon ham sochlarini bo'yamoqchilar, o'zi 2 ta mi 3 ta piyorishga tushirishga ruxsat so'ragan edi mendan. Bilmadim, salonchi opasi bilan kelishib olganmi yoki o'zi shunaqa qilinadimi? 19 ta bo'lib ketibdi. Ko'p bo'lib, o'zi men shu oldi qismiga mayli 2 ta 3 taga ruxsat bergan edim. Piyorishga qilib oldilar sochlarini. Katta xotin bu ham birinchisi soch bo'yashi, birinchi marta soch bo'yashi Sabinaning. Va men tushuntirdim, agar sochni kuydirsa gunoh bo'ladi, noshukurlik bo'ladi sochga nisbatan dedim. Yo, kuydirishmaydi, oyijon shunchaki bo'yashadi deyishdi. Ishondim, lekin baribir kuydirishgan ko'rinadi. Xullas, mayli. Ikkovisini ham sochi o'zi shundoq ham juda ham chiroyli edi. Mayli, bo'yab olishdi endi. Qanchadir turadi. Necha oydir. Mana, Sabina xon sochlari tayyor bo'ldi. Ko'pchilik ele yozibsizlar izohlarda rosa yarashibdi, zo'r chiqibdi deb. Ha, endi o'zlariga yoqsa bo'ldi. Men bilasizlar majburlamayman yoki qattiq taqiqlamayman. Inshaalloh bularda travma bo'lib qolmasin deyman. Menda travma bo'lgan. Mana hozirgacha pardoz juda ham kam qilaman. Qila olmayman. Ba'zan janobim ishdan kelganlarda ham qilmaymanda. Chunki travma bor. Yoshligimdan pardoz yomon, pardoz qilgan qizlar yomon qizlar hisoblanadi, sochini bo'yaganlar yomon qizlar deb o'rgatishgan va mana hozirda men umuman ehtiyoj sezmayman pardoz qilishga. Bir-bir adashganda qilib olmasam, bo'lmasam qilmayman. Shuning uchun qizlarga travma bo'lib qolishi mumkin. Juda ham ehtiyot bo'linglar yoshligida mana shunaqa o'zi xohlagan narsalarga ruxsat beringlar, agar juda ham gunoh ishlar bo'lmasa yoki juda ham buni xilqatiga ta'sir qiladigan, juda ham o'zgartirib tashlaydigan bo'lmasa, agar rozi bo'linglar, ruxsat beringlar qizlarga. Sochini bo'yashiga, o'ziga qarashiga, zero bu unga tajriba bo'ladi, kelajakda ham o'ziga qarab yuradigan qiz bo'ladi inshaalloh. Qizlarni sochi tayyor bo'lguncha dadam, men, ayam lag'moyaga borganidik, lekin yoqmadi lag'moni menga. Sochlaringni sariqqa bo'yab nima qilasan? Ana Islom Abdug'aniyevich Karimov nevarasi bor-ku, nima? Imom Karimova o'shanga o'xshab qopti. Bitta qarachi sochini bo'yab. Bu yerda Amir, bu yerda Maryam. Taniyapsizlarmi Mahinani? Joyi hammaga joy so'layapti. Amir, subscribe to this video.
Biz kokesi veriyoruz. Snort. Allah say subscribe. Bugün biz yana bog'ga keldik. Kunduz juda ham issiq bo'lgani uchun tunda aylangani chiqdik. Bog'imiz juda ham chiroyli, bizning shahar bog'i va uyimizga yaqin, muhimi. Uyimizdan 3-4 daqiqa juda ketsa vaqt ketadi. Bu masalan 2 daqiqalik yo'l. Hozir uje bog'da почти juda ham kam odam, hech kim yo'q desa ham bo'ladi. Aylanib endi uyga qaytamiz. Amir! Amir! Ketdik bolam. Hozir Shvetsiyada salqin havo, uje jemfur. Uje qalin kiyimlarda, kurtkalarda yuribdi odamlar. Bu yerda esa juda ham issiq. Bugun 45 gradus havo, 45 gradus bo'ldi havo harorati. To'g'risi mazza. Havo juda ham ajoyib. Alhamdulillah. Issiq issiq deymiz. Bu issiqlar ham kerak bizning tanamizga. Xullas. Bizda mana shunday tun oqshomi barchaga xayrli oqshom.